O'g'li kelin. Mana shu qo'lingizni tarvuz nechi pul? Sizga 30 mingga berib yuboraman. Mana 30 ming. Mana aka, osh. Rahmat. Bunga to'laysizlarmi? Ko'rinyapti, qo'yib qo'y joyiga. Voy, ko'rinib qoldim adasi. Hozir qo'yib qo'yaman, shoshilmanda. Qo'lingdan ancha chiqib qolibdi o'g'irlikdan. Kelin, xotdog заказ qildim. Eshikning tagiga kelibdi. Shundan olib oling. Xo'p, bo'ladi, adajon. Qornim ochib ketuvdi o'zi. Adajon, yo'qim ishtaha. Rahmat. E? Saskasi qani buni? Ha, saskani qayerdan olding? Adajonni xotdogidan olib qo'yibman. Manga qara, qachon o'g'ri bo'lib qolgansan sen o'zi? Odam o'g'ri bo'lib qolmaydi, o'g'ri bo'lib tug'iladi. Hey bola, kel qo'lingdagi shokoladni ochib beraman. Op, ochib bering. Ol shokoladingni tezroq ye, erib ketadi, xo'p? Bunisidan bo'lsa o'yinchoq chiqadi. Ol, cho'pa qo'y endi.